Minecraft, lekin biz shu parkurdan o'tishimizga to'g'ri keladi. Qani bo'lmasam ketdik. Yo'q, qani bo'lmasam ketdik. Sizlardan iltimos. Voy. Bola shovqin bo'layotgan bo'lsa uzr, men ko'chada edim. Sizlardan iltimos, shu kanalda men tezroq 100 ta qilib beringlar, sizlardan iltimos, 100 ta bo'laylik tezroq. Nari kanalim chopildi. Iltimos, shu kanalga nari kanalimga obuna bo'lganlar, shu kanaldan chiqib ketinglar. Shu kanalga obuna bo'linglar. U kanalda mendan chopib olishdi. Shu kanaldan chiqib ketinglar bolalar, hammanglar, iloji boricha bitta ham qolmasin obunachilar unda. Shu kanalda meni 100 ta qilib beringlar, iltimos, 100 ta bo'laylik shu kanalda tezroq. Endi ikkita obunachi bo'ldi. O'zi bugun ochdim bu YouTube kanalni. Sizlardan alinaqa nima like bolalar, uzr. Hop, shu kanalni hammanglar chiqib ketinglar, iltimos. Hop, bu parkurni meni Telegram kanalimdan ko'rib olishlar mumkin. Telegram kanalim описаниеda. Va nihoyat o'tdik. Hop. Unga o'tamiz. Bolalar, bu juda ko'p qism bo'ladi. Bu 10-11 qism bo'lsa kerak. Chunki juda katta parkur bu. Juda katta bu. O'ylaganinglardan ham katta bu. Bir 10-15 qism ham bo'lib ketishi mumkin. Iloji boricha tezroq o'tishga harakat qilaman. O'tirib olamiz. O'tirib olamiz. Va nihoyat. Bitta o'tirib, ehtiyot bo'lib chiqish kerak. O'tdik mana. Bunisi. Hop. Sakrash ezilmay qoldi, sakrash ezilmay qoldi. Hop. Chiqamiz. Hopga. Ya. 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 Va voy, oxirgisi edi. Oxirgisi edi. Sakrash ezilmay qolyapti shu oxirgisida. Hop. Yangi hozir meni bitta videoyim bor. Shortsim bor. Bitta katta videoyim bor. Shu katta videoning davomini menimcha kechroq chiqadi. Parkur menimcha undan birinchi bo'lsa kerak. Yana bilmadim. Boshidan paydo bo'lmayman. Boshidan paydo bo'lmaymanmikin? Yo'q, yo'q, xudoga shukr. Voy, yana tushib ketdim. Tezroq o'taylik. Vaqt juda kam. Hop, o'tdi bundan bolalar. Endi bundan hop. Hop. Voy. Tezroq, tezroq. Bekichi kelaman deb o'ylamadim, lekin ancha mashq qilib olganman. Birinchi yarmigacha. Bu birinchi qismda bekichi kelaman deb o'ylamadim. Mana shu yerdan o'tolmayapmanmi? O'tayotganimmi? Ha, mana. Bu bola mana shu yerda baryer bor. Voy. Men mashq qilayotganimda sinib ketib qoldi. Tepasida ikkita joy sinib ketib qoldi. Mana shu yerda baryer bor. Hop, mana shu yerda, keyin yana mana shu yerda mana. Tepasida qizillar sinib ketib qoldi, tez sinar ekan. Peki o'tamiz. Hop, ikki. Hop, ikki. Hop, ikki. Bitta qoldi. Mana shu eng qiyini, mana shu yerda qiynalganman. Juda, juda, juda qiynaldim mana shu yerda o'tishga, lekin o'tdim va yana o'taman. Ye, birinchisidan yugur. Hop. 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 Va voy. Nimaga o'tolmay qolyapman yana shu yerda? Hop. Voy, nihoyat o'tdik. Voy. Voy. O't, o't. Ikkinchisidan o'tolmay qolyapman. Oralig'i juda katta ekanda, voy, ikkinchisini. Почти o'tishni iloji yo'q. Hop, o'tdik, ertan ham. Hop, ana bo'ldi. Endi shunisidan o'tamiz. O'tamiz va bunga o'tamiz. Mana shu yerdan shunday o'tib qo'ysa iloji bo'ladi, lekin baryer bor ekan bu yerlarda. Shuning uchun oddiy o'tib qo'ya olmaymiz ekan. Mana shu yerda aylanib o'tishimiz kerak edi. Hop. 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 O'tamiz. Nimaga ana shu yerda o'tolmayapman? Osongina o'tib ketdim-u. Bitta urinishda o'tib ketgandim. Mashq qilayotganda. Videoga sal bolalar, men videoda yoqmasimdan oldin bir 3-4 marta bu kartani yuklab olib turib mashq qilib olganman. Shunda bemalol o'tib ketgandim. Bunday turib bitta sakraganman. Iye, mana shunaqa qo'lyapti. Sakragizimni qo'lyapti, sakrasam yetib ololmay qolyapman. Nimaga bunaqa? Vuy, sal qoldi yana. Sal qoldi. Vuy, yana tushib ketdi. O'tamiz. Oxirgisi. Voy! Va bu yerdan ham o'tdik va tugatdik. Endi bo'lsa sal qiyinrog'i yoki osonrog'i. Hop, hop, mana bo'ldi. Mana shu juda, juda qiyin. Men bir umuman mana shu yerga kelganda keyin yana orqaga qaytib, uy, o'tdim. Orqaga qaytib videoda yaqdim. Mana shu yerdan o'ta olmaganimdan keyin yo-mayo. Juda qiyin bu. Nimaga ezilmay qolyapti? Ezilyapti-yu. Hop. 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 Ho, mana. O. O. Ma. Yo, ma, yo, mana nimaga mana? Men shuncha qiynalib bu yerdan bu yoqqa, bu yoqqa sakrab o'tiribman. Mana yerda osongina baryer bor edi ekan-u. Mashq qilayotganimda ham ko'rmadimmi shuni? Bu yoqqacha o'tmadim-u. Osongina bu yerdan chiqaman. Bu yerdan o'tib, bunga o'tib, bunga o'tib o'taman. Bo'ldi. Voy! Men shuncha qiynalib o'tiribman men bu yoqda. Eh, odobdan emas bu. Qanday qilib men qiynalib o'tiribman, u yoqdan bu yoqdan osongina biz Chalg'itishdi bizni. Buni juda qiyinga o'xshayapti-yu. Bu yoqlarni ko'rmadim hali lekin. Menimcha yetib olaman. Nima ham baryer bor ekan. Xo'p, va nihoyat nima bu? Nima qilishim kerak? Ustiga sakrashim kerakmi? Nima bo'ladi endi? Balki men tushundim bolalar, bo'ldi, tushundim. Tushundim. Qaytada baryer, mana shu knopkalarda oldida mana baryer bor. Mana o'tamiz. Qani buni? Mana. Hop. Qani? Hop. Qani? Mana. Voy. Ya bitta harakat. Agar o'ta olmasam, video mana shu yerda tugadi. O'ta olsam, keyingisida o'tib keyin tugaydi. Mana shu oxirgi harakat. O'tda, Xudoga shukur, tushib ketib qolmadim. Mana shunisi qiyin ekan-a. Qani? Mana. Xo'p, bolalar, biz o'tolmadik va video shu yerda tugadi. Xo'p, bolalar, sizlar bilan Marko bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Bu videoda ikkinchi qismi, bu videoda 10-15 qismi chiqar. Yana bilmadim. Xayr.